Namozdan keyin qilinadigan duo. Bismillahir rohmanir rohim. Ya Robbim, o'zingga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud salovatlar bo'lsin. Allohim, o'qigan namozlarimizni o'zing dargohingda qabul qilgin. Xatolari bo'lsa, o'zing kechirgin. Qiyomat kuni mahshar maydonida oq yuzli bandalaring qatorida qilgin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shafoatlariga dohil qilgin. Ikki dunyo saodatini bergin. Qabr azobi, do'zax azobidan Robbim, o'zing panoh bergin, o'zing saqlagin. Firdavs, Rayyon jannatlarda yurishlikni Allohim, o'zing nasib qilgin. Soyasi yo'q kunda arshingni ostidan soyalantirgin. Nomai amallarimiz o'ng tomondan bergin. Chap tomon egalari bo'lishlikdan Robbim, o'zing panoh bergin. Sirot ko'priklaridan chaqmoq kabi o'tishlikni, Havzi Kavsar bo'ylarida Rasulimiz qo'llaridan suv ichishlikni Allohim, o'zing nasib qilgin. Ya Robbim, qalbi torlikdan, qadri torlikdan, qabri torlikdan o'zing panoh bergin, o'zing saqlagin. Yoningga chiroyli yuz, go'zal xulq, go'zal amallar bilan borishlikni Robbim, o'zing nasib qilgin. Ya Robbim, o'zingdan so'raymiz.